Nima dedi? Uni qo'yib qo'ydim. Nima qo'yib bo'l gapirmasan ham shu. Ular qo'yib bo'l gapirsa ham sen qo'yib bo'l gapirma. Ma'lum ku sen ikkita uchta gaping bor. Shunda olib ayt deb. Ha, gapda suv olib kel. Ha, suv kelasiz. Tamommi? Degan yo'q. Hozir 5 minut olib kelaman. Tamommi? Keyin olishing shart emas qo'ldan olmas. Yo'q, men bo'lakka qaramay qolsin. O'zi qo'lini chizadi. 5 minutda tayyor bo'ladi. Vabshe gulabsa, uni ham sizdan gulovding, buni ham sizdan gulabsa. Biz mi diyeceğim ha? Yani biz 5 minut vaktimiz var da. Karar karar. İkilemiz ne oldu? Tek yapın da. 5 minut ne kadar işte bu? Çıkamaz da. Ay biz onu fakat şuna kadar ben kimi canım grup bakar kırık kursa ama dükkanım şuna kadar şöyle bakıyor şuna kadar şöyle bakıyor. Ulan bu ne bir tam olmuş ki tuhaf bir bakıyor. Karay aynı mal. Yine bana bakıyor. Rahmat jo'ra jo'ra. Arzimaycha endi mandiyman. Yana.
از مجبور جو استل ده او خرگی که رگ لیگ ده پینگ ای استل ما یوب ده رحمت جرد رحمت جرد از مجرد از مجرد که رگ لیگ خیلی هم لیگ بگم نه از مجرد خوشم جو تخش ده قرار تقنی نگه نه او پروب که بلی بقالد یو قد و از مجرد من رحمت جرد این نمان بیمه بارم همه منشن ده Unday prikol qilsang ham bo'ladi, lekin bari ozod qilsang ham yaxshi, har qalay. Kimdir nima qilib qoladi, mamoda bu boshiga ursa, aylanib ko'rsin. Konsert arafasida, ha, konsert arafasida oyog'i shikastlanib qolgan bo'lsa ham biz bilan birgalikda chiqqan. Ozod joyga. Ozod. Ozodning jamoasi bo'lgan jamoa. Siz yaxshi edingiz. Ya, ha, endi baribir har qalay, bu ham qorong'u bo'lsa ham guruh ham bo'lsa. Gaping turlar. Oyog'i singan bo'lsa ham. Ha, nima bilmayapti. Oyog'i jarohatlangan. Я кезим это сам. Сатур Димир, он есть. Хазан, нама форма масалас хамалик дам ломай сам. Тан дим осу, башка не сам. Мали, ори, мали кустам. Мега оли бирмай? Батко, раз оби гам бирмай. А, помой дешлет. Анна, нам нарусы гетам. Харабе. Харабе. Оқырма. Оза, так. Санга форма бора? Sanki. Kimniki? Ozodniki. Mani formam kiyasan bu masa. Ozod o'zida forma bo'ladi. Faqat bir muammo shu. Man nimam no'q qilganini oldim. Oq yo'q menda, bilmadim qaysi bu yerga tiqqanim. Masalalarim bo'lmasa. Sizu i keyin aqtashdi. Rahmat sizlar bilan birinchi so'zi qaysi chiqdi? Tupres qishloqdan bo'lgan jamoa. Qaysi o'zingni formang o'zing kiyasan? Oqniligi bu kiyib ko'rdingmi san? Keladimi to'g'ri? Aytsam. Sanga o'zib nimasi kerak edi krossovkasini? Oldim. Oldim darrov birinchi bo'lib. Ha, gap. Tupres aytaymi? Rahmat sizlar bilan rejissor Tupres rejissor deyman rejissor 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 Rahmat sizlar bilan rejissor Tupres qishloqdan bo'lgan jamoa rejissor domo rejissor Tupres qishloqdan domo bo'lgan jamoa eksklyuziv jamoa.